Oybek uy muzeyida adabiy gid ilovasining taqdimoti o'tkazildi. Mazkur ilova O'zbekistonda ilk marotaba ishlab chiqilgan bo'lib, hozirda Toshkent shahridagi 5ta uy muzeyi hamda Samarqanddagi Sadriddin Ayni muzeyini o'z ichiga oladi. Ushbu ilova 3D texnologiyasi orqali audio va matn ko'rinishidagi ma'lumotlarni taqdim etadi. Yaqin kunlarda bu dasturni Google Play platformasiga yuklaymiz. Mobil ilova 3ta tilda qilingan. Hozir ingliz tili va o'zbek tili ovoz yozishlari yakunlandi. Tez kunlarda rus tilini ham qo'shamiz. Ovoz yozishlari hozir davom etyapti. Bu kabi ilovadan chet davlatlarda keng foydalaniladi. Adabiy gid ilovasi 3ta tilda o'zbek, ingliz va rus tillarida ishlab chiqildi. Xorijdan kelgan sayyohlar ushbu ilova o'rnatilgan muzeylarda bemalol har bir eksponat yoki muzey haqidagi ma'lumotlarni o'zlariga tushunarli tilda olishlari mumkin. Bu loyiha ustida 10 nafardan oshiq insonlar ishladi. Loyiha rahbari Artiko Muazzam opa TATU'da dotsent bo'lib faoliyat yuritadilar. Men o'zim shu mobil ilovani dasturchisi hisoblanaman. Butun viloyatlar bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha mo'ljal qilyapmiz. Mana shu 2024'da uje ishlarni boshlaymiz. Ma'lumot o'rnida ushbu ilova yaqin kunlarda Google Play platformasiga joylashtiriladi.